İxtiyor aka, sizga qanday shogirdchisi bo'ladi? Shunaqa savol kelibdi. Men anu qadam ba qadam online treningim bor 30 kunlik. Men har qaysi oldimga kelgan odamga birinchi o'sha o'tib bo'ldim. Shunda ikkalamiz oson gaplashamiz deyman. Chunki u eng yani fundamental narsada. Men hattoki mana menejerlarim ham yetishadi. Birinchi kelgan paytida umuman gaplasha olmayman shu odam bilan, lekin 33 kun quchoqlashib yurishadi hammasi. Misol. Nimaga u o'zgargan bo'ladi? Boshqa chora o'ylaydigan bo'ladi. Shu ma'qul. Ya'ni endi o'zimga keladigan bo'lsak, bu faqat shaxsiy coaching. Shaxsiy coachingga qatnashib, keyin shogirdchisi bo'ladi. Oxirgi savol beramiz, keyin blitz savollarga o'tamiz. Kunni samarali o'tkazishga va vaqtni to'g'ri taqsimlashga maslahatlaringiz. Men time managementni qiyinlashganini yomon ko'raman. Nimaga desiz, misol uchun dunyoda time managementni metodikasidan ko'p metodika yo'q-da, o'zi aslida. Million-million metodika bor, hamma o'rganadi, soat-soat. Lekin qaysidir joyida o'sha 11da qilishingiz kerak bo'lgan yoki 8da qilishingiz kerak bo'lgan ish 9ga o'tib qolsa, sizning grafikingiz buzildi. Ya'ni insonda shunaqa bir emotsional holat bo'ladiki, xuddiki men ulgurmayman yoki qila olmayman degan narsa bo'ladi. Shuning uchun o'sha paytlarda bir mashhur konsultant bo'lgan o'sha Ivy Lee'ning metodikasi menga har doim yoqadi. Ya'ni ertangi qilinadigan 6 ta vazifani yozib, o'shalardan muhimlik darajasi bo'yicha bo'lib, ya'ni ketma-ketlik bir buni qilaman, keyin birini qilib bo'lmasdan 2ga o'tmaslik, 2ni qilib bo'lmasdan 3ga o'tmaslik. Va bu uchun o'sha chalishroq 4 ming dollar chek bergan. Ya'ni bitta maslahat uchun. Ko'ryapsizmi? Ya'ni bu haqiqatda men o'zim ham qo'llayman bu narsani. Mana sizga ham aytaman bu narsani. Qilinglar, rostdan ham zo'r ish. Faqat buni davomiy bo'lsa bo'ladi.